Oybek, bitta savol bor. Tonirovka bo'yicha protokol tuzilganda oynani tonik bilan o'lchash shartmi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 1-dekabrdagi yo'l patrul xizmat xodimlarining yo'l harakati qatnashlari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi 975 sonli qaror bilan tasdiqlangan nizomning 36.9 bandiga ko'ra transport vositalari oynalarining o'zgartirilganligi, qoraytirilganligi belgilangan talablarga mos yoki yo'qligini tekshirish, transport vositalari oynalarining yorug'lik o'tkazuvchanligini tekshiruvchi maxsus moslama, taometr, ya'ni haydovchilar tili bilan aytganda tonik moslamasi yordamida amalga oshirilishi, shuningdek 36.10 bandiga ko'ra transport vositalari oynalarining yorug'lik o'tkazuvchanligini tekshirish yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan qoidabuzarlik sodir etilgan joyning o'zida amalga oshirish kerakligi belgilab qo'yilgan. Sodda tarzda tushuntirib o'tadigan bo'lsak, misol tariqasida transport vositasi old oynasi, ya'ni labvoy oynasining yorug'lik o'tkazuvchanligi 70% dan kam bo'lmasligi kerakligi amaldagi yo'l harakati qoidalarining 3-chi ilovasi 7.4 bandida ko'rsatib o'tilgan. Haydovchi agarda old oynaga sonzashitniy plyonka, qoplama yopishtirgandan keyin ushbu qoplama yorug'lik o'tkazuvchanligini kamaytirib yubordimi yoki yo'qligini tekshirish yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan shunchaki qanaqadir taxminlar yoki chamalab ko'z bilan ko'rib emas, balki yuqorida aytib o'tilgan nizom talablari asosida yorug'lik o'tkazuvchanlik tekshiruvchi maxsus moslama taometr, ya'ni tonik yordamida amalga oshirilishi kerak. Qisqa qilib aytganda, maxsus moslama taometr transport vositasi oynalarining yorug'lik o'tkazuvchanligi belgilangan talabga mosligi yoki qancha kamayib ketganligini aniq raqamlar, foizlar bilan ko'rsatib beradi. Ana o'shanda yo'l patrul xizmati xodimi qoidabuzarlik alomati mavjud bo'lsa, aniq asoslar asosida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishi mumkin bo'ladi.